Zeekrda shuni bitta motorligini. Ha, bitta motorligini minuvdingiz. Xullas, Ha, Seal minganman, BYD. BYD Seal. Bu Sedan- zo'rmikan, aka, uchamikan? Sedanlar ichida shu. Ha, crossoverlar ichida endi buni 7X yaxshi. 007 вообще o'zi yoqdimi sizga? Ha, bu Tezlik qanday, tormoz qanday? Endi birda, birida. Ikkovi ham bir, ha? Ha. Yumshoqlikchi? Yumshoqlik bo'yicha endi bu спортивный roq hozircha. Xo'p, perforatsiyalik, yaxshi to'xtaydi. Qarang, 100 kilovatlik batareya, 720 kilometrni запас ход. Qancha yuryapti? Bir sinadingizmi, yo'qmi? Sinab ko'rdim, o'sha 600 dan oshdi lekin. 600 dan. Vodiyga borib keldim. Vodiyga Qo'qondansiz? Qo'qondanman. Yo, Marg'ilondanmi? Yo, Qo'qon o'zidan. Qo'qonni o'zidan. Qo'qonliklar ham pul ko'p. Qayerdan olasizlar, aka, buncha pulni? Mayli, Alloh barakasini bersin. Hammaga topgan tutganiga, olganga sotganga. Bitta mana xitoycha qo'y mo'ynaqni yulib tashlasak bo'ldi ekan, aka. Bitta satin матовый qilib бронепленка tortib olish kerak bunga, zo'r bo'ladi. Endi